Balo bu. Ikkita til oldim, bittasi sizga, bittasi menga. Nima qilamiz tilni? Mana ko'zi qonga to'lgan kenayashganman men senga til olasan jalab. Hech bo'lmasa og'ir, zor bilan. Keyingi videoda ko'rasizlar nima. Bu ana bosiladigan joyi bormi? Mana vibratsiya beradimi hech bo'lmasa? Unpacking qilamiz, unpacking. Ulug'bek nima olsa bu tilni? Ha? Prank olgani. Amyalaga. Tavba qildim. Erkak bo'lgin, gaplar gapirib so'kinmayman degan sani shoru biz hammamiz yaxshi insonlarimiz kuzatadigan jalob. Aysa ofitserimi? Moxoralar haqiqiy tilga o'xshaydi ekan, onangni emmagan. Tavba qildim, xayolga nimalar kelmaydi. Odamlar nimalar o'ylab topmaydi. Hozir kommentariyada nimalar deb gapirmaysizlar endi, mana qaranglar. Buni og'izga solish kerak. Endi buni anaqa temir pemirlarga yopishtirib prank qiladi buni. Shunday. Ana kenayashganlarga prank qilmaydimi? Oyog'ingizni oching bu deb. Vibrator bor ichida. Qo'sh. O'g'il. Qizlar agar u bu kimga kerak bo'lsa, доставка xizmati ham bor. Bunday qilsa o'zi bolalarga ham kerak o'xshab qolyapti.